Assalomu alaykum, sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini Mehmetkir. Guys, do'stlar, bugungi videorolimiz Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 3 lar narxi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 5-noyabr 2023 yil. Bizning musofir yurtdan yurib kelayotgan akalarimiz oltin boshlari zamon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'zi aylasin qolamiz. Videolarimizni o'tkazmasdan ko'rasiz degan umiddaman. Yo'qsa like tugmasi bilan qo'llab-quvvatlaysiz. Qani videoga Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi Jack rusumidagi mikroavtobuslarimizni Photon, Dongfeng va Bao brendidagi mikroavtobuslarimizni Primoy Xitoydan nomingizga keltirib beradi. Xo'p, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bu keltirib berilayotgan texnikalarimizni, ehtiyot qismlari va gaz zapchaslari, gaz metan ustanovka hammasi propan o'rnatsa bo'ladi. Xullas kalom promokod Bek Buxoro kanal nomidan skidka va bonuslarga ega bo'lasizlar. Qani videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining Moskva va Moskva oblastida yashovchi obunachilar diqqatiga, kimni immigratsion kartasi to'lgan bo'lsa, Qozog'iston chegarasiga kirdi chiqdi qilish uchun bormoqchi bo'lsa, Suhrob akamizning xizmatlarini taklif qilamiz. Ko'rib turgan avtomashina bilan siz qiynalmasdan, komfort holatda bemalol borib kelishingiz mumkin. Xizmatlarimiz 100% sifatli va ishonchli. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bek Buxoro kanalidan ko'rdim degan mijozga chiroyli qilib skidkala qilib beriladi. Suhrob akamiz o'zimizni Buxoroni farzandi. Promokod Bek Buxoro. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi esa 5-noyabr 2023 yil. Kondisioner bor, ekonomayzer, rullar gidravlika ekonomayzer ABS-lari bor, yoqilg'isi benzin Nexia 3imiz. Mana bu yoq tomondan ko'rinishlari. Diskasi, saka diski, balonlarga e'tibor beramiz, yangi holatda. Xo'p. Shuma izolyatsiya bo'lgan ekan avtomashinamiz. Oynalarimiz knopkada, aqua printlar o'zining zavodskoyida. Qani chiqol kiygizilmagan korobkasi, avtomat, audio sistemalar hammasi bor, polik rezina tashab qo'yilgan. Xo'p. Mana. Zapaska tushmagan, germetikalar bilan turibdi. Damkrat, balon kulishlari hammasi joy-joyida. Yo'q, o'tiraveray. Agarda ma'lumotini bersangiz. 2020 yil 2020 yurgan nechta? 40 mingta kraskasichi. Radno. Radno, pulni nech pul so'rayapsiz? Pulni 11 yarim bo'lsa beramiz. 11 yarim oxira taqalgan. Xo'p, avtokreditga ham chiqarsa bo'ladimi? Imkoni bor avtokreditga. Telefon nomeringiz ayting. 90lik 612 65 55. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Pullaringiz kamroq bo'lsa ham avtokreditga ham chiqarish imkoni bor. Mana sizlarga Nexia 3 dan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan kondisioner, rullar gidravlika ekonomayzer, 3-chi pokoleniya metan, ABS-lari bor avtomashinamizda. Diskiz, Euro diski, balonlari holati ham ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chixol kiygizilmagan, ninolim tashalgan, rezina tashab qo'yilgan, korobka mexanika, pozitsiya 2, audio sistemalari bor. Mana avtomashinamiz. Metan gaz. Assalomu alaykum, to'y yaxshimiz. Avtomashinamizda orqa ko'rinishlari. Xo'p. Aka zo'rmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Yili 2020. Yurgani 60 ta. 60 mingta kraskasi? Toza, biroz toza. Pulini nechta so'rayapsiz, to'g'ri? 10800 kelsangiz. So'ralish 10800. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 98lik. 190 190 0071. Avtokreditga ham chiqarib berib bilamizmi? Avtokreditga ham imkoni bor. Mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatamiz egalaridan. Mana Nexia 3. Xo'p. Rullari gidravlika, ekonomayzer, ABS-lari bor, konditsionerlari bor, yoqilg'isi benzinda. Diski, Euro diski, balonlari holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada. Chiqol kiygizilgan, ninolim tashalmagan. Chiqol kiygizilmagan. Korobka mexanika pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan mana.
zapaska tushgan damkrat balon qulishlar hammasi joyiga. Xo'p, yil 2020. 20 yurgani? Yurgan akajon 28. 28 mingta kraskasi 100% toza. 100% toza. Pulini nechta so'rayapsiz buni? Buni 1300 qilib beramiz. So'ralish 1300. Yo, taqalganimi? Bilib aytamiz. Bir barakasiga. Ha, kelishtirib beramiz. Avtokreditga chiqarib bering aka, pulim kamroq. Olmoqchiman realni dekorlarga. Bo'ladi aka. Bo'l, avtokreditga imkoni bor. Telefon nomeringizni ayting. 91lik 974 8504 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga Nexia 3 dan ko'rsatamiz. Buxoro avtomobil bozoridan konditsioner, rullar gidravlik ekonomayzer 3-chi pokoleniya metan ABS-lari bor avtomashinamizda. Diskiz Euro diskga balonlari holati ham ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chexol kiygizilmagan. Nen olim tashalgan, rezina tashab qo'yilgan. Korobka mexanika, pozitsiya 2 audio sistemalari bor. Mana avtomashinamiz. Metan gaz. Assalomu alaykum, to'y yaxshimiz. Avtomashinamizda orqa ko'rinishlari. Xo'p. Aka zo'rmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Yili 2000? 20. Yurgani? 60 ta. 60 ming ta kraskasi? Toza, biroz toza. Pulini nechta so'rayapsiz, to'g'ri? 1800 kelasiz. So'ralish 1800. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladi. Ha. Telefon nomeringizni ayting. 98. 98lik 190. 190 0071. 0071. Avtokreditga ham chiqarib berib bilamizmi? Ha. Avtokreditga ham imkoni bor. Mana sizlarga qora rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p. Qoraligiga ham e'tibor beringlar. Qorasi ham tim qora ekan. Mana avtomashinamiz konditsionerlari, ekonomayzer, ABS-lari, rullar gidravlika. Aka bu keramika bo'lganmi? Bo'lgan. Keramika bo'lgan, diska, saka diska. Xo'p. Stoplarga un farlar sarg'aytirilgan, shumka bo'lmagan. Tanirovka ruxsati bormi? Bor aka. Bor. O'yinlarimiz knopkada. Chixol kiygizilgan korobka avtomat. Monitorlari bor. Rullar o'zgartirilgan. Bek Buxoro, assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Stoplar ham mana o'zgartirib qo'yilgan. Xo'p. Zapaska tushmagan. Mana shu mashinamiz. Aka, yili 2000? 22. 22-yil deb chiqarilgan. Kraskasi 8000 ta, kraska top toza. Kraskasi toza, yurgani 58000 km. Pulini nechta so'rayapsiz? 13000 so'raymiz, kelishamiz. So'ralish 13000. Kamaytirib beramizmi aka? Katta bo'lgan. Nasi? Ha, yo'q, katta bo'moqchi bo'lgan bolalar mashinasi bor. Ulg'ayotgan bolalar mashinasi. Xo'p, avtokreditga chiqarib berib bilamiz. Bo'ladi, kreditdan. Aha, avtokreditdan bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting aka. 91lik 406 61. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Mana shu mashinadan 1 yil mingandan keyin shu tamom katta bo'la bo'ladi. Ulg'ayib bo'ladi nasib bo'lsa. Mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Mana konditsionerlar bor, ekonomayzer, rullar gidravlik, ABS-lari bor avtomashinamizning yoqilg'isi benzinda. Diskga Euro balonlari holati ham ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chixol kiygizilgan, inolim tashalgan. Korobka mexanika. Yo'q. Mana shu Nexia 3. Zapaska tushmagan. Damkrat, balon qulishlari. Kraskasi qana aka? Toza, yili 2000. 20-chi yil 8000 deb yurganmi? Ha, pul. Pulni nechta bildiyapsiz buni? 12000. Aytilishi 12000. Naqd bilan kelsak arzon bo'ladimi nasib bo'lsa? Telefon nomeringizni ayting. 94lik 072 1191. Avtokreditga chiqarib berib bilasizmi? Avtokreditga imkoni bor. Xo'p, mana sizlarga Nexia 3 ni vahshiysini ko'rsatib o'tamiz. Vahshiy Nexia 3 da bu. Ekonomayzer, rullar gidravlika, konditsioner, ABS 4-chi pokoleniya metan gaz o'rnatilgan. Diskga, saka diskga balonlari yangi.
Şunka bömegen oynada kinopkada. Çıxol çizilmegen. Öş polip taşalgen kinopka avtomat. Monitoru bor. Tanırovka ruhsatı bor mu? Tanırovka ruhsatı bor. Mana. Zadlı vid kamera. Metan gaz. Metan gazları. Zapaskada düşmegen metan gazlı haması cöy cöyge. Kraskas kana ha? Kraskas top tozda yili 2000? 22. 22. Yil yurgan neç kilometre? 43.000 taka. 43.000 taka. Pulu neç biliyor musun? Pulu 12.800. Aytilişi 12.800 dolar. Şuna haka. Kereşte veram. Kamatır veramız nasıl bese? Telefon numarı zaten. 91'li. 91'li. 406. 406. 61, 61. 61, 61. Kim gemi akul? Böyle degen bese alakaya çıkasla. Koy bana sılaka. Nexia 3'ni. Ok rangdagisi. Avtomashinamiz motor xonasi joy, konditsioner, rullar, gidravlik, ekonomayzer, ABS-lari bor. Yoqilg'i benzinda. Diskga, saka diskga balonlari yangi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada chixol kiygizilmagan, ninol ham tashalmagan. Korobka mexanika pozitsiya 2, monitor zavodskoy. Zavodskoy monitor, ha, aka bu. Zavodskoydan. Mana. Brizgaklar, kabelleri, servisinin knişkaları bana zapaskada düşmeden. Hop, yili 2000? 23. Tek pasport 22? 23. Tek pasport mı 23? Tek pasport mı, özüm 23. Ha? Numara olmadan, keşke o kelime. Aha. 1000 kilometre. 1000 kilometre. Numara olmadan, pulu neç bildi olsun buna? 12.800 baytomuz. Aytilishi. Aytilishi. Kamatramizmi? Ha, kamatra beramiz. Telefon nomeri zaydi. 90'lik. 90'lik. 298. 298. 83. 83. 85. 85. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mokra aspal so'raganlar diqqatiga. Nexia 3'ni mokra aspali. Avtomat. Avtomat mı? Rullari gidravlik, ekonomayzer. 4-inchi pakalini metan konditsioner. ABS-lari bor. Saka diskga balonlari yangi. Shumka bo'lgan, oynalar knopka, aquaprint mebelni, chixol kiygizilgan, korobkamiz avtomat, monitor, MERS deflektorlar o'rnatib qo'yilgan. Xo'p. Propan gaz. Mana. Aka kraskasi qanaqa buni? Kraska bitta shofer tomon orqa eshigi kraska bo'lgan. Shofer tomon orqa eshigi kraska bo'lgan. Yili 2000. 20-yil. Avtomat. Yurgan necha kilometr? 76000 alloq. 76000 ta. Puli necha pul so'rayapmiz? 11800 kelishtirib beraman. Aytilishi 11800 dollar kelishtirib beramiz, anasi bo'lsa. Xo'p, telefon nomeringiz ayting aka. 91979. 91979. 93 93. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, mana sizlarga egalaridan oq rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan konditsioner bor avtomashinaga. Rullari gidravlik, ekonomayzer, 3-chi pakalini metan. ABS. Qaysi tumanning mashinasi aka? Jondor. Jondor tumanining mashinasi. Diskga Yevro balonlar holati zo'r. Jondor qayerdansiz aka? Navoiy kolxoz. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada, chixol kiygizilmagan, ninolim tashalgan. Korobka mexanika pozitsiyasi 2. Xo'p, Navoiy kolxozdan agar bo'layotgan obunachilarimiz bo'lsa agar marhamat. Mana o'zlaringizni rayonlaringiz mashinasi. Avtomashinamiz. Olaman degan aka-ukalarimiz bo'lishi mumkin. Jondor Navoiy kolxozdan mashina. Sotish kerak tezda mu aka? Sotish kerak. Aha, joyiga nima uylanish kerak, nima qilish kerak? Ada uylanish kerak. Tamom gap yo'q aka. Xo'p, yili nechchi buni? 20. 20. Yurgani? 15. 15000 ta. Kraskasi? Kras, aha, ikki joyga. Ana bu mi? Ada. Bu mi? Bu guchipcha bu aka. Guchipcha. Qirilgan. Boshqa yo'q. Umumiy o'zim o'tirimda. Aha. Xo'p. Sotish kerak buni. Puli nech pul deyapsiz? 10800 yo'q. 10.5 bo'lsa beraman. 10.5 bo'lsa berasiz, ha, nasib bo'lsa. Ha, bitta yana matiska mi yo'q, Sparkka plita ekan. To'ra yo'qlik sotib, ha? Ikki yo'qlik olsangiz. Nasib bo'lsa, keyin matiska olasiz. Yaxshi aka, yaxshi yo'llar ketsin mashina. Telefon nomeringiz aytingin aka. 99lik. 99lik. 386. 386. 23. 23. 53. 53. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatib o'tamiz. Egalaridan
Economizer 4-inch paketli metan, rulları gidravlika, kondisioner, ABS 4-inch paketli metan. Xo'p, avtomashina. Diska, sakat diska, balonları yangi qo'yibsan aka. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopka. Chiqol kiygizilmagan, endi nom tashlamagan. Shunaqa yangilamabsiz-da? Endi siz mashina ko'rish yoqdi. Qanayli bizat dehqon, korobka mexanika. Pozitsiya 2. Задний вид камера, метан газ. Краска с ханам нога. Краска с бита крыло часто было. Бита крыло с краска с вами. Еле и кимин? Юнсакс. Юнсакс. Юргана? Юргана бір курук үнті бөлі. Бір зөмін мінгті. Пулы неш білдіңіз? Pulu 9300 deyimiz kelishdir beramiz. Aytilishdi 9300 dollar. Kamaytir beramiz nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 91 91lik 408 408 0878 0878 kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz. Mana sizlarga egalaridan Nexia 3 dan ko'rsatamiz. Qaysi tuman aka? Xorox shahrining mashinasi. 3-chi pakalni metan gaz rullari, gidravlik economizer, ABS-lari bor, konditsionerlari bor. Diska, Euro diska, balonlari holati ham ajoyib, shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada chiqol kiygizilgan, nalon tashalgan, korobka mexanika. Mana. Metan gaz. Damkrat, balon kluchlar. Kraskasi qanaqa aka? Kraska toza, 52000. 17. Yurgani? 76000. Da puli? 9800. 9800 so'ralishi. Kamaytiramiz nasib bo'lsa? Nasib. Telefon nomeringizni ayting. 93 455 93 455 94 303. 94 303. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasiz.